Shuni. Mol. Mana mol. Yema bol. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sparta va mening yanimda Miro. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Miro bo'lib ketyapmiz. Endi Malgoshani yengishimiz kerak demoqchi edim. Bu uchinchi qism hisoblanadi. Qani? Go bo'lmasa. И skeleton. Creeper. Borma yoniga. O'ldirdim. Verstak. Bersa hozir ko'rayinchi. Ha, bor ekan. Menga berib tur. Shuncha axlat orasida bitta versa bor ekan. Mana qo'ydim. Uni ichida nimalar kerakmi? Sen nayza kerakmidi? Yo'q. Manda ikkita bor ekan, olaver. Hech nima qilmaydi. Qalqon yasamaysanmi? Qalqon? Ha. Nima qilaman uni? Taqasan? Taqib nima foydasi tegadi menga? Ha, O skelet bor ekan bu joyda. Bilasan, sol. Men bunga ozgina ovqat pishirib olay. Mana pishdi. Tovuq. Nima? Jo'jani ko'rmadingmi? Yo'q. Jo'ja kerak menga. Niye bu uy yonib ketgan yoki kimdir buzgan? Yonib ketgan u. Qanaqa qilib? Bilmayman. Yo, yonmagan. Yonmagan bu. Ha, nima bo'lgan? Mana bunga qara, mana bu nima bu? Mana bu narsa oq. Oyna-ku bu axir. Mana bunga o'tolmaysan, oyna. Texnologiya. Ha, ana shunda. Endi bizlar ovqatim yarmi pishdi. Endi nima qilsam ekan? Mana buni olib turamiz, 9 ta go'shtni pishiramiz. Qanati. Bizga endi oltin kerak. Piglinlar tegmasligi uchun. Oltinni qo'yib tur. Ha, nima? Manda o'yin ozgina qotyapti. Temirimni ber bu yoqqa, temirimni ber. O'tgan videoda 4 ta temirimni olib qo'yganing yetadi. Ber bu yoqqa. Biz paqir yasab Nezirga borishimiz kerak-ku. Borsang boraver. Paqir, temirimni ber. Senda yana bor edi-ku 3 tasi. Nima qilasan 3 ta? Mana yotog'ingni olib ol. Men birovni ko'rpachasiga zor emasman. Ehi ha ha. Men temirimni ber, hech bo'lmasa mana. Ya ana. Paqir yasayman ikkalamizga ham. Yetsa. O'zim yasab bo'ldim. Undan men qalqon yasab olay. Mana bo'ldi. Ana ku qayerda edi ana bu? Lavali ko'l. Lavali ko'l. O'tgan videoda nima bo'lib ketgandi? Qayerlarda qolib ketgandi u? Mana paqirga. Qayerda o'zi? U juda uzoqlarga ketib qolgan-ku. Tog'ning bir chetida edi-ku. Tog' chetida emas, u nima qayerda edi? Oddiy bir joyda edi lekin. Meni yodimda. Shu qishloqning yonida edi-ku. Qishloqning? Ha. Ha, qishloqning yonida bo'lsa, unda u Mana shu joyda bo'lishi mumkin. Shu yaqin atrofda unda u. Ha, mana shu joyda bo'lishi kerak endi. Qayerdasan sen, Sparta? Ha, mana topdim. Topdingmi? Ha. Qayerga ketding endi? O'sha to'g'ri joyga ket. To'g'ri joy. Ana. Yo'lingda nimalar chiqsa shuni ayt. Ana u toq bormi? Toq? Oldingi qismda. Ya, topdim. Shu tog'ni qayeri endi? Chap taraf. Chap taraf mana bu yerda shunda. Ha, yozuvingni ko'rdim mana. Ne darajalarni olmaysan ana? Jin o'zi. Ha, nima bo'ldi? Boshqa joyga qo'yib yuborma. Sen shunaqasan-da. Mana shu joyga qo'yaman. Birinchi suvni qo'yib, keyin lavani qo'yish kerakmi? Hozir. Speedruncha quryapman. Speedruncha deydi. U qanaqa? Qarab tur hozir. Qo'ymay tur. Mana shunaqa qilamiz. Mana shuni buzamiz-da. Mana. Jo'nus, mana uchun. Jo'nus, men xato qilibman-ku. San ismingni shunchaki xato deb qo'yishmagan. O'zi mana shu Buni qanaqa qilib yasar edi, a? Ha, Mana bo'ldi. Esimga tushdi ana. Bo'ldi mana. Jo'nus, Nima balo qilding uni? Sen xato qilyapsan. Men xato qilmayman, men to'g'ri qilaman. Hozir lavani hammasini yo'qotamiz. Sen men yasayapman-u. Qani yasachi, qani qanaqa qilib yasayotganing kerak. Yerga yasayapsanmi? Yerga yasayapsanmi? Yotqazib yoki qanaqa qilib yasayapsan? Mana shu joyga qo'yamiz. Вообще tushunmadim. Uni buza olmaysan. Mana shu joyga suvni qo'yamiz. Mana. Nima bo'ldi endi? Ha, men tushundim ana. Men yasayapman ana. Sen qayerga qo'yapsan o'zi? Sen hali kichkinasan uni bilishing uchun. Hech jo'narsa. Menga yana bitta paqir kerak. Senda paqir yo'q mana. Mana bu yerga tashlayveramiz, kerak emas. To'xtanglar. Yo'q, men o'ldim. Yo'q. Barcha narsang jo'narsan. Yo'q, men o'ldim. Bo'ldi mana. Sen uchun bo'ldi, men uchun yo'q. Shuncha narsam kuyib ketgan. Ana. Yo'q. Ha. Menda qalqon yo'q. Temirlarim ham yo'q. Yo'q, shuncha temir paqirlarim ham yonib ketdi. Shu lavani. Ye? Ha, nima? Man ablah desa bo'ladi. Yugur suvga. Yugursangchi bu. Yo'q. Jo'narsa. Yetmay qoldi, vaqt yetmadi. Ha. Nima desam bo'ladi endi? Padaringga la'nat. Padaringga ham la'nat. Lavan yanada turma ikkinchi marta. Men lavani yopyapman. Bo'ldi, qani ketdik. Shoshmay turma, narsalar qalqon ham yo'q menda, hech nima yo'q. Tezroq kela qol. Ozgina paqir laqir ber. O, jo'narsin, biz yotoq qo'yishni yoddan chiqaribmiz-u. 2,000 years later. Buramiz. 21 ta non. Ovqat yetarli, hamma narsa yetarli, kirib turamiz. Qanday joyda paydo bo'ldik? Sen kirding. To'xta, kirmay tur. Kirma, chiq, chiq, chiq. Ah, epladim chiqishni. Ha, nima bo'ldi? Yotoq qo'ymaymizmi? Ha, aytgancha, o'lsang qayerda paydo bo'lasan? Manda yotoq bor ekan, yo'q deb o'ylagandim. Bo'ldi, qani ketdik. Mana bosdim. Necha marta bosish kerak? Mana. Ana bosib. Yaqinroq turib bossang-chi. Yaqinroq. Ha-da. Ustiga minib olib bosdim mana. Bo'ldi. Bir narsalar yozib tashladi. Aroq ichganda bo'lib ketdim-ku. Ko'zing oldi xiralashib ketadi. Bir nimalar bo'lib ketadi. Ha, aytgancha do'stlar. Endi bizlar 100 taga ham yetdik. Yetdik hisob. Shunga like, obunani bosib o'tiringlar. Video yoqqan bo'lsa komment yozinglar. Yozish ham shart emas. Yozsangiz yozinglar. Soul Sand Valley'da paydo bo'ldik. Nima bu? Qizil o'rmon. Skeletlar bor. Skeletonlar nima qilyapti bu yerda? Baloni yeyapti bular. Davay, mani qalqonim bos. Jo'narsin, men o'ldiradi hozir. Yo'q, meni ham o'ldiradi. Bo'ldi, ana urushyapti bir-biri bilan. Davay, kimlar maniki? Qoch, qoch. Yo'q. Help me. Sparta, Nima? bizlar bu yerga tayyorlanib kelmasak bo'lmaydi. O'ldingmi? Yo'q. Ular bir-biri bilan ochishyapti. U ana unga ochyapti, bu esa unga ochyapti. Qiziq bo'lyapti-ku, ha? Ishton topdim. Suyaklar ham topdim. Hozir buni yopaman. O'ldir, o'ldir. Yopaman. Jo'narsin, men o'ldiryapti. Uni o'ldir, o'ldir, tezroq, tezroq. Qalqonga yashirinib tur, mana o'ldi, o'ldi, почти, a, o'ldi ana. Endi bizlar it boqib olsak ham bo'ladi. Bu yerlari nima bu sekin? Sparta. O'ldik Sparta, qoch! Qoch! Qoch, qoch, qoch. Qoch, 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 Sparta, qoch. Sparta, qoch. Lavani qo'yamiz. Lavani foydasi yo'q, qoch. Foydasi bor. Nima temir oyoq kiyim ham bor, oltin ishton ham bor. Nima bu? Nima kerak endi ularga? Yo, bosh kiyim kerakmi? Yo'q, ular hujum qilaveradi, nima bo'lsa ham. Hujum qilaveradi? Ha? Qiziq ekan-ku. Yaqinlash, yaqinlash. Yaqinlash, qani, yaqinlashsangchi. Ha, ular unaqa bormaydi. Ke, ke. Jonim ozgina qoldi. Ya, menga ham qalqon kerak. Bitta o'zan temiring yo'qmi? Yo'q. Jos, u nima qilyapti o'zi? Qani go. U ham mayli, bu yonimizdan ham yana bitta skeleton kelyapti. Uni men yopolmayman. Boryapman, boryapman. Uni chalg'itib tur, men uni o'ldiraman. O'ldirdi. O'qi maniki, suyagi ham maniki. Hech kim tega olmaydi. Mana bo'ldi. Endi ketdik, davay. Bu qanaqa yerlar? Sparta? Juda ham sekin yurasan. Man chalg'itaman, sen otasan, o'ldirasan, xo'pmi? Ana tegdi bitta. Manda ham kamon bor ekan, to'rtta o'qi bilan. Buni so'qirligidan suyagi maniki, go'shti saniki demoqchi edim, olib bo'libsan. Qani ketdik ana Endermanni Qizil o'rmonga borishimiz kerak. Ko'ziga qarab qo'ydim. Endermanni ko'ziga qarab qo'ydim. Yo'q, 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 yo'q. Yuqoriga 3 blok qo'y. Bloklar ham yo'qqa o'xshayapti. Qo'y, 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 tezroq, tezda qo'y. Yana bitta. Ana 4ta 5ta qo'yib tashladim. Endi Enderman qani? Yo, u qanaqa mani yonimda teleport bo'ldi? Yo, men hozir o'laman, Sparta. Yordamga O'lsang bir o'lasan-da. Ketay. Yo'q, qolsan Enderman. Ke urushasanmi? Ke urushasanmi? Juda sekin kelyapti. Shundan foydalanib uni o'ldirdim ana. Eplab o'ldirdim. Ye, mana er yo'qmidi? Otni eri? Yo'q. Mana unga minib bo'ladi-ku. Chopib yurasan keyin. Bunga, mana bunga qo'lim yetmayapti. Ursang ham hech nima demas ekan. Qayerdasan, Sparta? Qizil o'rmonning ichidaman. Ha, yozuvingni ko'rdim. Yaqinlashma. Ha, nima? Piglinlar mavjud. Menda ishton bor. Cho'chqasimi? Ha? Aytsang-chi shuni ertaroq. Aytdim-ku. Menda bittagina o'q bor ekan. Davay, senga ishonaman, o'ldir. U senga hech nima qilmaydi. Ha, o'ldi, ana o'ldi. Mani bilasan-ku endi. Mana o'l, mana uni. Malgoshani ismi chiqdi, qayerda? U nima qiladi, bizlarni o'ldiradimi? Bilmayman. Endi ko'ramiz. Ha. Davay, uni joni ham juda ham ko'p ekan-ku. Hada. Topganga o'xshayapman. Qani? Qo'lida bir yonadigan narsasi bormi? Yo'q. U piglin-ku. Oddiy. Qo'lida olov borgan. Olov. Men Malgoshani umuman ko'rmaganman. Uni ko'rinishi qanaqa? Yurishi qanaqa? Turishi qanaqa? Katta degan qilichi bor ekan. Qilich yo'q, uni u hech nima qilmaydi. Nimaga? Qani yoniga borib ko'raychi. Topdingmi Malgoshani? Qani? Mana bu yerda. Qani qayerda? Mana mani yonimga kel, mana Malgosha. Mana u. Yonyaptimi? Ha. Mana sen, mana. O'ldir, o'ldir. Mana, mana. Yo'q. Mana o'ldirang dedi. Qoch, qoch, qoch. Davay, yordamga boryapman. Ham hamsul qoq. Davay, davay. Sakrab, sakrab ol. Mana sen oldidan, men ortidan. Davay, ketib olib ket. Davay, menda yana qattiqroq uradigan hech nima yo'q ekan. Bo'ldi, sen qoch, sen qoch, men o'zim o'ldiraman. Mana. Jonozim, meni uryapsan. Qoch deyapman. Mana o'ldirdik Malgoshani. Ha. Qo'lidagi tayoq menga tushdi, lekin toshi yo'q ekan. Menga ber. Nima qil? Mana ushlab ko'ray. Yo'q, men bosh kiyimlarim. Ha, bor ekan. Buning uchun bizga ana bu kub kerak bo'ladi, uni yasash qiyin bo'ladi-da. Shuning uchun qani biz shu joyda videoni to'xtatamiz. Yoqqan bo'lsa like va obunani bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr, bugun sizlar bilan men Merob bo'ldim. Like va obunani bosib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar. Xayr.